Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan yana bitta video haqida gaplashayotamiz. Ushbu videomizda biz videolar ko'rish orqali daromad olishimiz mumkin, ya'ni bu sarmoyasiz daromad olish mumkin. Albatta biz TikTokda yoki boshqa platformada, Instagramda video ko'ramiz. Bu platformada ham biz video ko'rish orqali daromad olamiz. Demak do'stlar, kanalimizni obuna qilishni unutmanglar. Bugungi videomizni boshladik. Bundan oldin esa biz Advi veb sayti haqida ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Ushbu veb saytimiz yana bir marta pul yechib oldik. Oxirgi videomizda bir narsamiz ko'rsatib o'tilgan edi va bugun sizlar bilan pul yechganimizni yana bir marta ko'rsatib o'tmoqchiman. Niyat qilgan bo'lsamiz, biz umumiy chiqargan pullarni ko'rsatishimiz, o'tishimiz kerak. Misol uchun mana kecha 7-chi sanada men yana pul yechib oldim, 56 dollar miqdorida pulni yechib oldim. Hozir deb esa juda ham dahshat to'lamoqda. Agar kimga qiziq bo'lsa, hozir ishlash maqsad bilaman, chunki ushbu veb-sayt atigi 15 kundan kamroq vaqtda ochildi. Ya'ni atigi 13 kun bo'lib ochilgan, 15 kun ertayu indin bo'ladi adashmasam. Shu sababli ushbu veb-sayt ishlashmas, sizlarga maslahat bergan bo'lar edim. Demak, bugungi veb-saytimiz haqida ma'lumot berib o'tishni boshlaymiz. Bu veb-saytimizni nomi Chelli deb nomlanadi. Chelli programmasida biz videolar ko'rish orqali daromad olamiz. Bunda biz elektron pochtamiz yoki Facebook orqali ro'yxatdan o'tishimiz mumkin bo'ladi. Ro'yxatdan o'tkazgandan so'ng mana shu yerda tug'ilgan kuningizni yozishingiz kerak bo'ladi. Keyin o'zingizning jinsingizni tanlaysiz, xohlasangiz tanlamasangiz ham bo'ladi bu narsani. Demak, shundan so'ng biz ro'yxatdan o'tishni yakunlaymiz. Xuddi shunday platforma sizga kelib chiqadi. Bu yerda mana platforma, bu anaqa uchun ro'yxatdan o'tganman. Mana shu yerda videolarni ko'rish orqali like bosish orqali va boshqa narsalar orqali biz daromad olishimiz mumkin. Bu yerda albatta o'zbeklar boshqa platforma hammasi bor. Bu yerda biz TikTok faqat TikTokni to'rdan turib o'rlangan. Faqat bu yerda video ko'rganimiz uchun biz pul ishlaymiz bu yerda. Bir necha marta aylantirganimizdan so'ng bizga pul to'lashni boshlaydi. O'sha programma juda ham hozirda yaxshi holatda to'lab bormoqda. Bu yerda NFT platformasi ham bor. Bu yerda o'zingiz NFT-ingizni tasdiqlashib olishingiz ham mumkin. Ya'ni o'zingiz rolingiz orqali ham o'ynashingiz mumkin bo'ladi. Misol uchun menda hozir mana bu NFT mavjud. Ushbu NFT orqali men pul ishlayman. Ya'ni Glasses, Cassis va Games nimalar bor? Menda hozir Cassis bor. Demak, wallet bo'limiga o'tamiz. Walletda biz bir necha tokenlar ishlaymiz. Layer, Chel va USD kriptovalyutalar bizning hisobimizda bo'ladi. Biz video ko'rgan paytimizda Layer tokenlarni ishlaymiz. Layer tokenlarni keyin esa Chel tokenlarga almashtirib sotib chiqishimiz mumkin bo'ladi. To'g'ridan to'g'ri esa 100 degada obrot qilib olamiz. Eksternal valyutadan bu yerda ochish maslahat beraman. Bu yerda hozir men ochib ko'rsatmayman, chunki mana maxfiy so'zlarim bor bu yerda. Shu sababli o'zlaringiz ochib olasiz, keyin eksport qilib o'tkazishlaringiz mumkin bo'ladi albatta bu yerda. Bo'sh create, bu yerda o'zingiz video yoki boshqa ma'lumotlarni yaratishingiz mumkin. Yaxshigina daromad olish mumkin bu yerdan, ya'ni sarmoyasiz usulda siz daromad olishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda shunday layklar, dizlayklar bo'lsa orqali biz daromad olishimiz mumkin bo'ladi. O'zi yerdan to'g'ri biz bu token haqida ma'lumot qidiramiz o'zi birgalikda. Xo'sh, men CoinMarketga ma'lumotlarga ko'ra Chelli token aniq ro'yxatdan o'tgan va u yerda narxi 12 dollardan sotilmoqda. Juda ham yaxshi narxiga. Xo'sh, bu yer marketni ko'ramiz, qanaqa platformalarda bor ekan. Xo'sh, umumiy hisobda MX platformasida bor ekan, likviditlik bor, hammasida juda ham normal holatda. CoinSpeed, PancakeSwap, Bitmart va Airbank platformalarida hozirda savdoda bor ekan. Xo'sh, to'g'ridan to'g'ri endi biz Layer tokenni ham ko'rishimiz mumkin. Xo'sh, biz Layer tokenni ham ko'rishimiz kerak bu yerda. O'sh, bu yerda Layer token ro'yxatdan o'tilmagan ekan, faqatgina o'sha Chelli tokenlar ro'yxatdan o'tgan. Demak, Chelli adashmasa, Layer adashmasa, umumiy miqdorda 678 dollar atrofida edi. O'sh, xullas, bu juda ham yaxshi sarmoyasiz pul ishlatishning yana bir usuli hisoblanadi do'stlar. Demak, biz videolar ko'rish orqali bekorchilik vaqtimizda albatta hamma Instagram qiladi, Twitter qiladi, boshqa platforma orqali videolar ko'radi. Bu yerda o'sha videolarni biz pullik versiyada ishlab ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ikkita tomondan yutishimiz mumkin. Hech bo'lmasa bir oyda paynet pulimizni ishlab olamiz bu yerda do'stlar. Demak, bu videomiz shu haqida edi. Demak, endi biz ikkinchi platforma haqida ma'lumot berishni boshlaymiz. Demak, ikkinchi loyiha bilan tanishtiraman endi sizlarni. Bu yerda ro'yxatdan o'tish va login tugmalari mavjud. Albatta ro'yxatdan o'tishimiz elektron pochtamiz yoki telefon raqamimizdan foydalanishimiz mumkin. Video ostida albatta havola bo'ladi. Ushbu havola orqali ro'yxatdan o'tasizlar. Demak, birinchi qatorga biz o'zimiz elektron pochtamiz, keyin parolimiz kiritadi. Yana parolimizni takrorlaymiz. Shundan so'ng sign up degan tugma bo'lsa orqali ro'yxatdan o'tishimiz mumkin bo'ladi. Demak, endi login qilamiz. Men allaqachon ro'yxatdan o'tib bo'lganman. Shu sababli login tugmasini bosaman. Allaqachon depozit qilganman. O'sha depozitga ham mos daromad olib boryapti va sizlar ham o'zingizga kerak bo'lgan depozit miqdori bilan daromad olasizlar.
Bu web saytda birinchi navbatda depas qilishni tushuntirib o'tmoqchiman. Depas qilish uchun depas tugmasi bosiladi albatta. Yo'lda sizga Tergi kimi hamyon manzil beradi. Ushbu hamyon pul yuborish orqali siz o'zingizga depasni qilib olasiz. Demak, keyingi qism web darajalar haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Web darajalar bu yerda 9 ta bor. 9 ta bitta daraja pulga qarab ko'payib boraveradi. Web sayt qancha vaqt ishlashini bilmayman. Shu sababli o'zingiz qaror qilasiz bu yerda. Demak, do'stlar, bu yerda misol uchun VIP 2 qilsangiz degan sizga 30 dollar kerak bo'ladi. Kuniga 3 dollardan ishlab olasiz. Demak, shu tartibda ishlab, VIP darajalarni o'zgartirib ko'rasizlar. Juda ham muammoli narsa emas bu. Bundan tashqari TM, ya'ni jamoaviy pul ishlash usullari bor, ya'ni referral kodingizni olasizlar. Do'stlaringizga taklif qilganlaringiz uchun ham yaxshigina daromad olishingiz mumkin. Birinchi darajada sizlar 10% olasizlar, keyin 3% olasizlar, keyin esa 1% daromad olasizlar bu yerda. Xuddi shu tartibda ketadi. Albatta shu video ostida ham ushbu veb saytda havola bo'ladi. Ro'yxatdan o'tishlaringiz mumkin bo'ladi. Boshqa veb saytlardan biz 10 kunlargacha pul yechmaymiz xuddi shu tartibdagi veb saytlarni. Lekin bu veb sayt qancha vaqt ishlashini hech kim bilmaydi. Shu sababli investitsiya qilish yoki qilmaslik faqat o'zingizga bog'liq bo'ladi. Demak, darsi missiya har kun sizga missiyalar beriladi. Har 24 soatda bir martagina missiyalar yangilanib boradi. Ushbu missiya yangilangan paytda siz albatta pulni olishingiz kerak bo'ladi. Misol uchun Goto Finish degan tugma bosib qo'yaman. Bugungi missiyani yakunlayman. Bir necha soniyalar kutamiz va missiya yakunlanadi. Lekin bizning hisobimizga pul avtomatik tarzda o'tkaziladi. Hozir misol uchun bu yerda mana 10 dollar 22 sent bo'ladi. Bu 1 dollar 2.20 sent foyda bo'lgan bo'ladi 9 dollar orqali. Shu hozir men darajam VIP 1 daraja menda. Shu sababli 1 dollar 2 sent daromad olmayman. Ya'ni 9 dollar deb pas qilib. Agar siz veb sayt 10 kundan ziyod ishlasangiz, siz ham yaxshigina daromad olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, demak, bu yerda yana nimalar haqida aytish kerakki, texpadeshka ma'lumotlar bazasi bor. Bu yerda siz texpadeshka orqali bog'lanishingiz mumkin. Bu yerda esa omad g'ildirak bor. Siz omad g'ildirak orqali ham ma'lum pul yutuqlarni olishingiz mumkin bo'ladi. Hozir menda hech qanday yutuq yo'q. Shu sababli bu narsani qila olmayman. Demak, ana endi bu yerda pul chiqarganingiz ko'rsatiladi, ya'ni historiyada pul chiqarganlar hammasi ko'rsatib o'tiladi. Hozir buni batafsil pul chiqarishni ko'rsatib o'tamiz. Demak, withdraw degan tugmani bosamiz, biz pul chiqarishimiz kerak. Kuniga bir martagina pul chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Demak, endi biz TRK 20 hamyon manzilimizni olishimiz kerak. Ko'rishingiz mumkin, bizning hisobimiz 13 dollar pul bor hozir. Biz spot pulimizga o'tamiz, depozit tugmasini aktivlashtiramiz. Depozit qilamiz. Biz TRK 20 yoki 4dan 4 100 dollar olsagan bo'lar, farqi yo'q bu narsani. Hamyon manzilini kapra qilib olamiz. Bu yerda withdraw qilamiz. Withdraw qilganimizdan so'ng mana bu yerda kerakli summani yozamiz deb, bu yerga o'zimizning parolimizni kiritamiz. Bu Visa degan tugman bosish orqali tasdiqlang konform degan tugman bosamiz. Parolni yana xato bo'ldi. Xo'sh, mana order berildi pul chiqarish uchun. Endi biroz kutamiz. U qancha vaqt ichida tasdiqlanishi noma'lum. Lekin bu yerda odatda bu veb-saytlar juda ham tez tasdiqlaydi. Shu sababli muammosi ishlab olishlari mumkin bo'lgan pul. Xo'sh, mana ko'rishingiz mumkin. Pul chiqarib berildi deb aytildi. Endi biroz kutamiz. Bir necha soniyalar ichida yoki bir necha daqiqa ichida biz MX platformamizda, ya'ni hisobimizda paydo bo'ladi pul. Shundan so'ng yana videoni davom ettirib boramiz. Xo'sh, do'stlar, mana bizning hisobimizga pul kelishdi. Hozirda kutilmoqda, ya'ni MX platformasi tomonidan tasdiqlanishi kutilib o'tiribdi. Demak, biz pul ishlashimiz mumkin bu veb-saytda. Mana hisobimizda pul yetib keldi, do'stlar. Demak, bugungi videomiz shu haqida edi. Kanalga obuna qo'yishni unutmanglar. Agar sizga video ma'qul bo'lgan bo'lsa, like yoki dislike tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Demak, keyingi videolarda ko'rishguncha.